Assalomu alaykum, qanaqalar yaxshimi? Bugun biz bu Qum bosgan shahar romanining davomini o'qishni davom qilamiz. 8-bob. Ajoyib xabar. Jahon kezdi supurgi bilan uchrashgan ayg'oqchilar o'rdaga bola shahzodaning kallasini eklanmaganining ichidagi ajoyib boy, obod, ammo hech qanday bir podshohlik tava bo'lmagan beg'amlar shahri to'g'risidagi ajoyib xabarni yetkazib keldi. Bu xabar yangi podshoh Quyoshdan ulug'nimi qattiq hayajonga soldi. Uning amdi bola shahzodaning kallasi lozim emas edi. U shahzodaning kallasini allaburun qo'lga tushirib xotirjam bo'lgan, qolgan barliq taxt varislarini bo'ysundirib o'zining shohlik o'rnini muqimlab olgan edi. Rostla shundoq boyliq bilan tinib ketgan, mudofiasiz bir el bo'ladigan bo'lsa, uni qo'shin tortib berib besib olganda, buning bilan yangi shoh o'z shuhratini oshirishi, atrofdagilarning o'ziga bo'lgan noroziligini pasaytirishi mumkin edi. Shoh heliqi egisiz shaharga berib qaytgan lashkarlarni oldiga chaqirdi. Qatma-qat o'rda darvozalaridagi qetib turgan qarovullar, o'rda ichidagi bir-biridan hashamatli qurilishlar, shohning xos hujrasiga elib boradigan agri-bugri maxfiy yo'l va bu yerdagi jimjit, surlik kayfiyat o'rda xodimiga agishib ketib borgan lashkarlarni ham hayron qoldiradi, ham andishiga soladi. Har holda ularning shoh oldiga yetib kelganda ko'ngli tindi. Shohning bugun kayfi xush edi. Hatto u lashkarlarni ataganlik nashtida billa bo'lishga taklif qildi. Dasturxon shunchalik mo'l rastlangan ediki, lashkarlar bu yerga tizilgan nozu ne'mat, taomlarning ismini deb berolmaydi. Bu yerda chumuli murabbosidan tortib, yo'lboslarning jon yeridan qo'rilgan saylagicha hamma nima tepiladi. Shoh bu oddiy lashkarlar bilan nashtida billa bo'lib, o'zining qanchalik kamtar va xalqchil ekanligini namoyish qilmoqchi edi. Lekin shoh o'zi bilan biror navbat damdastixon bo'lib qolgan mundaq ahmoqlarning o'rtadagi boyliq va ajoyib taomlar to'g'risida bir umr so'zlab yuradiganligini obdan biladi. "Men sizlardan bir ishni so'rab bilib boqmoqchiman", dedi shoh tomoq ustida. "Oliylarga javob berishga tayyormiz", deb churqirashdi lashkarlar. "Sizlar ko'rgan heliq shahar to'g'risidagi gaplar haqiqatmi?" "Ulug' shohimizning oldida yolg'on so'zlashadimiz emas", deb javob berishdi lashkarlar. Biz rostilla shundoq na lashkari, na podshoh yo'q ajoyib bir shaharni ko'rdik, deb tushundirdi ularning ichidagi shalong soqolligi. U ashu ayg'oqchilarning qurbishi edi. Ularning odamlari noyit qovul keladi ekan, ammo to'limi beg'am yashaydi ekan. Shaharning sepilimi yo'q. U yerdagi yurishib turgan savdo setiq, qaynoq bozorlardagi ajoyib mollar, savdogarlarning saroylaridagi hisobsiz dunyo. Rostni aytsak oliylari, biz tex mundoq obod bir elni ko'rib boqmagan. Ras, ularning qo'g'in tovuz, meva-chevalarning shirinlikchu, deb qo'shimcha qildi ikkinchi lashkar. Bahosim shuncha arzonki, bekorga berdigan desin bo'ldi. U yerdagi nag'ma navo, deb so'z qotdi uchinchi lashkar. U yerdagi odamlar shunchalik erkinki, bekor bo'lsa nag'ma navo bilan o'yin tomosha qiladi ekan, yiroqdan qaragan kishi ularni sarong bo'lishga o'xshaydi deb qoladi ekan. Yaqin berib tingshigan odamning o'zimi sozning larzida ixtiyorsiz usulga tushib ketadi ekan. Ularning ayollari-chu? Ayollar to'g'risida sizlar janobiy oliylarga hech nima aytmadinglar, deb oldirab so'z oldi to'rtinchi lashkar lavlarini tamishdi. U yerning qiz juvonlari shunchalik go'zalki, uzun choch, oppoq badan, mansi biliqdek to'lg'inib kishini hayratga qoldirdi. Lashkarlar ko'rgan anglaganlarini shohga bas-basda bayon qilib, shohning qiziqishini texmi oshiribdi. "Sizlar munda bir shaharni rostilla ko'rdinglarmi yoki tushunglardimi? Yoki yiliqdek mas qildigan bir nimalarni bo'lishga chekib olganmi qolsang", deb sinoq nazarida qardi shoh lashkarlarga. "Deganlarimizning haqqi uchun Tangri nomi bilan qasam ichimiz oliylari. U shaharning ismi nima ekan?" "Ismi?" Lashkarlar o'diqib bir-biriga qarashib qoldi. "Shaharning nomi Beg'amlar shahri ekan, hurmatli shohim", dedi shalong soqol tavakkul qila. Chunki shohning oldida tilini chaynab turish xatar edi. Shu topda Beg'amlar shahri degan bu gapni u o'zi o'ylab chiqadimi yoki u shaharning nomi rostla shundaqmidi? Beg'amlar shahri degan bu nom uning kallasiga qandoq kirib qoldi? Bu taraflarini o'zimi toza jazm qilolmaydi. "Na sepili, na tuzgirik darvosi yo'q. Boyliq bilan tinib ketgan qandoq shahar o'zi", deb g'o'drab ketdi shoh.
Бәлкім, o şəhərdəki xalqlarning özünü qoğdaydigan başqacha bir hünərləri bardı. Sənin vaqtlarga undaq sirlərini bildirishməydi-də, yoki bo'lmasa ularning hammasi sehrgarlardi. Bu taraflarni biz bilmadik shoyim, dedi Shalang soqol. Biz faqat o şəhərdə bir necha kunlik turdik, ammo nomidan bilinib turdiki, o şəhərning odamlarimi bek beg'am ko'rindi ekan. Ularning shunchalik boyashat yashayotganiga kishining zo'qi keladi. Shuningdan keyin xonning orqa-orqadan avatgan boshqa ayg'oqchilarmi o'zlariga qo'shni yiroq bir yerda haqiqatan shundoq bir egisiz shaharning borligini xabar qilishdi. Ular o'z so'zlarida yana ilgirkilarning aytganlarini to'liqlab, beg'amlar shahridagi ajoyib go'zallar, mo'l usulliq etizlar, tog'dek do'linib turgan mol dunyo, yana shundoq nurg'un narsalar to'g'risida hikoya qilishadi. Uning ustiga poytaxtdan ilgari beg'amlar shahriga berib so'd-sit qilgan savdogarlarmi tepilib qoldi. Bu savdogar degan shaytondek g'alit xalq bo'lib, foyda uchun ularning bormaydigan yeri, kirmaydigan to'shiga bo'lmaydi. Ularmi o'z so'zlarida yiroqda shundoq bir boy shaharning borligini isbot qilishdi. Quyoshdan ulug' shoh bu egisiz lo'q go'shni qo'shin avatib yutib olib, atrofga o'z saltanatini javlon qilish, taxt dushmanlariga o'z qudratini bir ko'rsatib qo'yish qaroriga keldi. Kengish uchun o'rda yig'ilishini chaqirdi. Shoh chaqirgan o'rda yig'ilishiga qalam tutgan, alam tutgan atamonlarning hammasi degida qatnashdi. Beg'amlar shahrining xabarini tunji bo'lib o'rdaga ma'lum qilganlik hurmatidan bu yig'ilishga Shalang soqolmi chaqirilgan edi. Shoh texi yig'ilish o'rniga kirmagan bo'lib, amaldorlar bu qitimqa favqulodda kengash mazmuni haqida fikrlashmoqchi edi. Urush qilgudakmiz, urush, dedi ko'z xaltlari sangilab ketgan bir vazir yenidagi amaldorga shivirlab. Yana nima urush? Orada tex amdil tinjagan edi-ku. Yiroqda nihoyat boy bir el bormish, biz uningga qarshi qo'shin tashkillikdekmiz. Ular biz tarafga besib kelibdimi yoki biz ularning ustiga besib borgudakmizmi? Albatta biz ularning ustiga besib borgudakmiz. Shalang soqol sal galvangroq, tuzli ketgan odam edi. U o'zining qurbishiliq, shu kichkin mansibiga makkorligi yoki xushomat qo'yligi bilan emas, shoh jamoatiga qandoqdir bir yiroq tuqqanchilik bo'lgani uchun erishgan edi. Shu topda u beg'amlar shahriga qo'shin avatish nimishqa shuncha biz zarur bo'lib qolganligini tushunolmay atrofga qaraydi. Biz nima deb xalqning zaminini besib olgudakmiz, deb qo'diraydi u o'z-o'ziga. Ahmaq, dedi uning gindi pichirlab o'tirgan bir sarkarda uning quloqiga pichirlab. Qandaqdir bir egisiz shahar to'g'risida gaplarni o'zing ko'tarib kelib, hammaning oromini buzding. Yana nima g'o'tildaysan? Shohning g'azbidan qo'rqmamsan? Lekin u yer azaldan bizga tava bo'lib boqmagan, yoki bo'lmasa o shaharning odamlar biz bilan ozorlashib boqqan emasda, biz nimani dastak qilib turib tinch yotgan xalqning ustiga qilichimizni yalang'ochlab boramiz? Sarkarda masxarlik kulib qo'ydi-da, Shalang soqolga tushandi. Dastak dedingmi? Anglabdi. Biz avval u yerni kuch bilan besib olamiz. Ondan destek bo'lgan paketlardan kirmingni o'ydirib chiqarg'ili bo'ladi. Masalan, u yerda bizning tavayimizdan so'd setiq uchun berib, shu shaharda o'lgan biror savdogarning ko'ni qavrisi, qachondir bir chaqlarda bizdan shu shaharga ezib berib qolgan biror on vaqtining unutilib qolgan eski chopini yoki bizning podshohligimizda quyilib, qo'ldan qo'lga o'tib birorning yonchiqida shu shaharga berib qolgan biror tal puchuq yamoq yoki bo'lmasa kimlarningdir shu yerga berib qaytib kelganda yozgan xotirlari degandek arzimas narsalar albatta tepiladi. Shuning o'xshaydigan narsalarni dastak qilib turib, bu o'rdadagi non-qip qalamkashlar shundoq tarix yozishidiki, iliq sen ko'rib kelgan shaharning iti nimada? Beg'amlar shahri. Shu beg'amlar shahri degan uning xudo tex zaminni opirdi qilmasdan ilgirlar bizga tava ekanligini so'zsiz isbotlab chiqishidi. U chaqda o'rda shoirlarimizning, shohimizning kuch-qudratini, adolatparvarligini, tapinida chumulini o'ltirmaydigan rahimdilligini madilab yozgan qasidalarini hayron bo'lib o'qiysan. Ularning so'zlari shunchalik shirinki, vaqt kelganda po'qni mollo qilib ko'rsatlaydi. Shalang soqol yana nimalarni deb sarkardaga e'tiroz bildirmoqchi bo'lib turadi. Shohning yetib kelganlik xabari anglish bilanla hamma guldirlab o'rnidan turib ketishdi. Shoh o'z o'rniga kelib o'rlashib, o'ltirishga ijozat bergandan keyin amaldorlar choponlarini yenik shildiriltib, unsiz o'ltirishdi. Kengash nihoyat qisqali bo'ldi. Shohning g'arzini allabirun tushunib bo'lgan vazir sarkardalar beg'amlar shaharni qo'shin avatib besilishni bir eg'izdan qo'llashdi. Bizga tashna bo'lib turgan bir yerda qandoqdir bir podshohsiz shaharning mavjud bo'lib turishi yaxshi emas, deb hukm chiqardi shoh oxirida. Uning qo'l ostimizdagi shaharlarga yomon ulgu bo'lib qolishi cho'qim. Bundaq bo'lganda fuqarolarning qo'llasiga podshohsizmi bir obdan yashayverishga bo'ladi ekan-ku degan bema'ni xiyol keladi-da, kunlarning birida bizga qarshi ko'tariladi. Sarkardalar,
yaramlıq qoşun tayyorlanglar. Biz ularning ustiga besib berib, dunyoda egisiz narsaning mavjud emasligini ko'rsatib qo'yayli. Yig'in ahli dirrida o'rnidan turishib, Quyoshdan ulug' shoyimiz yashasin, tuman ming yillar yashasin, ulug' shoyimizning jasoratiga opirin deb cho'qin selishdi. Shuning bilan aldirashchilik ichida qo'shin tashkillandi. Beg'amlar shahriga dastlabda berib qaytgan Shalon soqol qo'shin boshliqligiga tayinlandi. Makkar sarkardilar Yiroq cho'llikdagi texi siri ma'lum bo'lmagan bir shaharga yurish qilishga tavakkul qilishdan o'zini qochirgan edi. Mansibining o'sganligidan xo'shal bo'lib terisiga patmay qolgan Shalon soqol bu ishga bo'lgan noroziliklarni unutib qoldi. Bir qancha savdogarlardan yo'l boshlig'ichilar tanlandi. Otliq lashkarlar, ig'ir yuklar ortilgan harvalar poytaxt ko'chalarini chang'i ko'mib, shahar darvozasidan hayvat bilan chiqib yurishni boshlavatdi. Qo'shin bir oydan o'shiq baliq yo'l besib, ming mushaqqatli beg'amlar shahri atrofiga yetib keladi. Çöl yolida mundaq zo'r qo'shinni qumliqlarning bo'ron chapqun va dahshatli issiqlardan daldiga olmaq mushkul edi. Uzunga so'zilgan çöl yo'llarida lashkarlarning to'lisining otlari o'lib, piyoda yurishga majbur bo'ldi. Harvalarning juliq chiqib, yo'l bo'yi tashlanib qoldi. Ular beg'amlar shahri atrofidagi bir ochiqchilikqa kelib, chedir tikib to'xtaganda, qo'shindagi odamlarning oran yermi hayot qolganligi bilindi. Hayot qolganlarning charchab, urush qilgudek holi qolmagan edi. Shalon soqol beg'amlar shahri deydigan bu yigani yurtning Yiroq cho'llik ichida nemishqa bugungacha hech bir kuchning hujumiga uchramay xotirjam yashab kelayotganligining sababini endi tushungandek qildi. Ammo amdilikda biror natija qozonmay o'rda quruq qaytish uning o'limidan derak beradi. Shalon soqol qo'shinni to'xtatib, dam elishga buyurib, beg'amlar shahrini chorlab kelishga ayg'oqchilarni avatdi. 8-bob nishada tugadi. 7-bob beg'amlar shahri, 8-bob beg'amlar shahriga hujum qilish jarayonidagi gaplar. Akşamdan bir o'ylanayotman, xeyli uzungacha uyqum kelmadi. Emniyet beg'amlar shahrini tasavvur qilayotgani yoki tasvirlayotgani choyxonalari shular butunlay bir Qashqarniki kartinasida ko'z oldimga keldi. Balki mening ko'rganim, o'sib yetligim Qashqar bo'lgani uchun shunday bo'lgandi. Yaxshi bo'lish yetamdi. Yaxshi yashash, boshqalarga yomonlik qilmaslik, shukr qilish, qanoat qilishli yetamdi. Yetmaydi. İnsan kuchli bo'lish kerak, o'zini qo'g'day oladigan va bu kuchini yomonlik, zulm yoki boshqalarning haqqini yevilish uchun emas, hech bo'lmaganda o'zining vatanini qo'g'dash uchun, o'zining yurtini, oilasini, o'z tavallikidagi o'zining podalarini qo'g'day oladigan kuchi bo'lish kerak. Şu yilaqi insonlarni tirishishdan, kuchli bo'lishdan yoki bo'lmasa jahon tirikchiligini sat ko'rsatib, oxiratni chiroyli ko'rsatadigan bir tarafdan qarashdiki, bu xil iliqi ashundaq buni tariqatchilik demdiq yoki sopizm demdiq, tasavvuf demdiq. To'g'ri shaklda ularga ular o'z ichiga olgan ma'nolarga xato bir narsa yukinib qolmasin deb bir qalpoq kiydiranmayaptimi bu ahvolga. Ammo oyatdagi bizning tirishayotganimiz, o'rganayotgan har bir ilmga savob yoziladi ekan. Bizning qilgan har bir yaxshiligimizga, hatto o'zininki mol-mulklari, xotin-bolalari, oilasini qo'g'dash uchun qilingan bir kurash yoki shu qilingan bir urushmi jihad hisoblanadi ekan. Demak, bu dunyodan butunlay kechib, u dunyoni o'ylash yoki bo'lmasa qushdek yashayman deb mazoliqlarni u yerga o'ziga uy qilib, bu dunyodan tarikki dunyo bo'lib o'dg'irmishdek yashashni tashabbus qilish mencha mushu beg'amlar shahri qaraydigan bo'lsak uncha to'g'ri emas. Biz hech qanday eski odamlar emasdik. Kichik chog'larimda mahallimizga u zamonlarda Xitoy ko'maydi qamda biz. Qanday nimadu deb kelibdi desa, bir narsa vatdigo tongang qilib keldi, chachi bormi deb sharlarni keladi ba'zilarda. Shu ismda ashta chog'da ba'zi usab bu qildigo, uydimda tumka qachilar bo'ldi. Usab ketgan bo'lsa, ashningda
tunki qachada so'yirdiq Xitoyga. Berib bunaqasini tashlatinglar deb, ya ishtiqqa bir narsa berdik yoki tashlab buni eliqirek. Bundaq urib cho'qib tashlatadi axlatga. Buvam. Yani biz hech kimni dushman ko'rmagan, biz hech kimga yomonlik qilmagan, biz o'zimiz yashagan kunlarimizga shukr qilgan. Shundaqliqi Jahongezdi supurga kirgan vaqtida ajoyib bir iliqi voy kel eshigingninki nimasini nalisini taqalab qo'yay itingning. Uningdan keyin deydi voy mening kiyimim ko'nrab ketibdi, men rahimdan jitib ol u bu deydigan shu kishilar Uyg'urni eslatmadimi? İçimizge jig'i qaplashmadimi? Tungi Beg'amlar shahri degan bobni o'qiyotgan vaqtda. Demak, yaxshi bo'lish u eng asosiy prinsipimiz. Ammo yaxshi bo'lish yetmaydi bugungi kunda. Cho'qim kuchli bo'lish kerak. Hech bo'lmaganda o'zini qo'g'diya olg'idek. Bugungi o'qiganlarimiz mishagicha bo'lsin. Davomini davomli o'qiymiz. Allohga omonat. Balam